kimga berishingiz bilasiz, Abdulakam gapdi. Abdujalol Qo'qonov. Hozirga savol bo'ling, ko'rsatmasni omonlik tilaymiz. Doim xalq xizmatida bo'lib yuring. Hurmatli to'yxona, muhtaram mehmonlar, bugungi ulug' nikoh to'y shodiyona bayram davramiz, to'yimiz davom etib borar ekan. Mana bir qancha san'atkorlarning tashrifiga guvohi bo'ldik. Go'zal, betakror, sermazmun qo'shiqlarni tinglab boryapmiz va biz ayni vaqtda xonadonga bo'lgan hurmat bilan bugun to'yimizda aziz mehmon bo'lib o'tirgan mana shu go'zal shahrimizda, vodiyimizda juda ko'p shogirdlarni yetishtirib, xalq oldiga chiqqan ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, ustozimiz Solijon Mamatovni hoji otamizni sahnaga taklif etmoqchimiz. Hoji buva, keling sahnamizga. Demak, ustozimizdan yaxshi qo'shiq tinglaymiz. Davramiz davom etib boradi. Tomosha bo'lyapti. Shu azizlar, mana juda ko'p san'atkorlar keldi. Do'stlarimiz kelyapti. Ilohim mana shu 2 yosh baxtli saodatli bo'lsin. Shu qizimiz borgan joyda uvoli juvoli bo'lib o'zidan ko'paysin. Bolali chaqali bo'lsin. Shu Saidjon Xudo xolosa bir yildan keyin ko'pchilik bo'lib novoslarni yetalab mana shu mahalla ko'yimidan birgalikda oshno g'oyalar bilan hammamiz borishlikni rizq nasib aylasin. Endi azizlar, ilohim zamonimiz tinch bo'lsin. Yaxshilik kunlar bo'lsin. Mana erta tongdan shaqa shu oltarig'imizda juda to'ylar ko'p. Bundan buyog'ida ham to'y tomoshalar ko'payarsin. Saidjon ham mana shu yerda mana Abdujalil hoji, Qilichbek hoji bizga o'xshagan Xudo xolosa shu chiroyli bo'la xalq oldida unvonlar olib salomat san'atkor bo'lib yetishaversin. Omadini bersin. Ilohim baxtli taxtli bo'lsin qizimiz, uvoli juvoli bo'lsin. Sog' bo'linglar. Bitta qo'shiq aytib beramiz. Marhamat. Oh,
bo'lib